Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz vatandoshlar. Ramazon oyi hammaga yana bir bor muborak bo'lsin. Bilasizlarmi, Ramazon oyida ko'chmas mulk savdosi sal pasayadi. Narxlar pasaymaydi-yu, lekin savdo pasayadi. Chunki ko'pchilik roza tutadi-yu, shu rozadan keyin borib olaman, ko'chaga chiqmay deydi. O'shani hisobiga ham ma'lum bir miqdorda bozor sal pasayadi. Xo'p. Bugun sizlarga bitta kottejni yoki townhouse'ni ko'rsataman. Buni kecha videosini chiqaruvdim. Xo'jayin aytayapti-yu, narxini tushir, bu narxdan emas. Ramazon oyi uchun yana 5000 dollar chegirmasi bilan chiqor deganiga boshqatadan sizlarga ko'rsatishga qaror qildim. Xullas, 70000 dollarlik mana shunday chiroyli townhouse'ni 65000 dollardan savdo qilinadigan bo'ldi. Ramazon oyi munosabati bilan. Buni hamma quruvchi ham qila vermaydi, faqatgina yuksalishdan topish mumkin. Yuksalishdan yana bitta yangilik. Yuksalish qurilish kompaniyasi qurgan townhouse'lardan bir dona townhouse'imiz aksiya narxida, ya'ni Ramazon oyi munosabati bilan arzonlashtirilgan yoki hamyonbop narxda sotiladi. 65000 dollar savdosi bor, faqat zudlik bilan sotiladi, naqd pul asosida. Hozir batafsil tushuntirib beraman. Xo'p. Bu manzilimiz Samarqand shahar super hududi bo'ladi. Bitta mana shu ko'chani ko'rsating. 16-maktab oldidagi katta magistral ko'chasi bo'ladi. Shunda yursak, Charxim va Mostiga chiqamiz. Va bu yoqqa yursak, Danlager super hududi. Demak, bu yerda juda ham ko'p townhouse'lar tushgan, 2 qavatlik bo'ladi. Tashqi fasad qismi mana shunday high-tech ko'rinishda va kirish darvozalari qo'yilgan. Bu 2 etajli verandasi bo'ladi. Hozir ichkaridan ham ko'rsataman. Biz sizga ko'rsatayotgan kottejimiz shu o'rtada joylashgan ekan. Shu ko'rsatib o'ring, Damas turgan joydan birinchisi bo'lar ekan. Shikaturka qilingan, fasad qilib beriladi fasadi. Xuddi mana shunday holatda qilib beradi. Hozir ichkaridan tomosha qilamiz, ketdik. Do'stlar, mana bu sotiladigan townhouse'imiz bo'ladi. 2 qavat. Yo'lini bitta ko'rsatasiz, mahallasini. Bu atrofda faqat kottejlar bor, o'rtoqlar. O'sha 6 sotiqlik davlat tomonidan qurilgan namunaviy uylar deymiz. Va biz hozir ichkaridan tomosha qilamiz. Bu yerdan kirish qismi bo'ladi. Darvoza qo'yib beriladi. Fasadlar juda ham chiroyli holatga keladi. Yana nimalar qilinadi? Hozir aytib o'taman video davomida. Demak, kirish bo'ladi. Mana shunday naves, bemalol ikkita mashinani sig'dirib qo'ya olasiz va bu yerda siz yozgi oshxona uchun alohida joy qoldirilgan. Mana shu yerdan bemalol barbekyu, marbekyularni qilib olamiz. Plitkalarni tashlab berishadi. Eshiklar, romlar qo'yib beriladi. Faqatgina malyarkani kirgizib, ichkaridagi remontni o'z didingizga qarab, xohishingizga qarab chiroyli qilib ta'mirdan chiqarib olasiz. Hozir ichkariga kirib, yana bir marta ko'rsataman. Keling. Birinchi qavatda umumiy ko'rinishi, kattagina zal tushirasiz mana shu yerdan. Yaxshigina zal tushadi. Xonalarimizdagi derazalar skvoznoy joylashgan. Orqada ham, oldinda ham derazalar bor. Va bu tomonda yana bitta xona qilishingiz mumkin alohida. Misol uchun mehmonlar kelsa, erkaklar uchun, ayollar uchun alohida mehmonxona qilasiz. O'rtada hol qoladi va hol bo'ylab yursak, bu yerda oshxona joylashgan. Birinchi qavatdagi oshxona. Marhamat. Demak, to'liq pishig'ish bilan ko'tarilgan va mana bu yerda birinchi qavatdagi umumiy sanozil bo'ladi. Ikkinchi etajga chiqish zinamiz. Podval yo'q, ikkinchi qavat bor. Marhamat, ikkinchi qavatga chiqamiz. İkinci qavat, hol qismi, koridor. Hozir bu yerdan xonalarni ko'ramiz. Mana shu yerdan boshlab ko'rib chiqamiz. Spalniyalar alohida joylashgan. Mana bu bitta ota-onalar uchun spalniya qilsangiz bo'ladi va bu joyda joy qolyapti. Xohlaganlar garderob yoki sanuzul qilsa ham bo'ladi, yumush xonasi. Endi navbatdagi xonasiga o'tamiz. Mana bu bitta bolajonlar uchun yotoqxona bo'ladi. Qiz bola, o'g'il bolalar uchun alohida xonalar mavjud. Bugungi uylarimizda. İkinci qavatdagi umumiy sanuzil. Va bu yerda ham juda ham katta yana bitta xona qolyapti. Ikkiga bo'lsangiz, ikkita spalniya tushadi, xohlasangiz bitta katta zal qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda ikkita deraza joylashgan, ko'rsatasiz. Va bu tomonda verandaga chiqish joyimiz. Keling, verandani ko'ramiz. Menga eng yoqqan tomoni mana shu joy bo'lyapti. Chunki bu yozgi kuniga juda ham mas sotadi, do'stlar. Mana shu yerdan shuni ko'rsating, tom yopiladi. Qanday yopiladi? Endi naves qilinadi. Va mazza qilib yozgi kuni bu yerda dam olishingiz mumkin bo'ladi. Shashlik, mashlik zo'r joy bo'ladi. Mana shunday ko'rinishi ikkinchi etajdan, verandadan. Mana shu uyimizga, xo'p,
250 metr kvadrat umumiy maydoni, xonalar maydoni, 3 sotix yer maydoni, kadastr bor. Super hududda joylashgan. Narxi 65 ming, yana kelishtirib beriladi. Bu oxirgi baho emas. Ramazon oyi munosabati bilan yana 5 ming dollar skidka bo'ldi. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, videoga like bosamiz. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin. Ro'zadorlarimizga sabr toqat tilaymiz. Hammaga rahmat.